Jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikning oldini olish, patrul post xizmati va profilaktika inspektorlarining asosiy vazifalaridir. So'nggi yillarda mas'ul xodimlarga zarur sharoitlar yaratish maqsadida amaliy ishlar qilinmoqda. Bugun poytaxtimizda Ichki ishlar vazirligining qator xizmat vakillariga xizmat avtomobillari tantanali ravishda topshirildi. So'nggi yillarda barcha sohalarda bo'lgani kabi ichki ishlar organlarida ham tub islohotlar o'tkazildi. Asosiy e'tibor bevosita quyi bo'g'inda faoliyat ko'rsatuvchi profilaktika inspektorlari hamda patrul post xizmati xodimlari faoliyatini takomillashtirish, ularga munosib xizmat va turmush sharoitlari yaratishga qaratilyapti. Tadbirda so'z olganlar o'tgan qisqa davr mobaynida huquqbuzarlik va jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida mutlaqo yangi amaliyot yo'lga qo'yilayotganini alohida ta'kidlashdi. Shuningdek, islohotlar eng avvalo xalqni rozi qilish degan g'oya, jinoyat haqiqati va adolat tamoyili asosida chinakam xalqchil ichki ishlar organlarini shakllantirishga zamin yaratilayotgani aytib o'tildi. Mazkur avtomashinalar barcha jihozlar bilan ta'minlangan bo'lib, yo'l patrul xizmati inspektorlarining ish samaradorligini yanada oshirishga xizmat qiladi. Qolaversa, yangi va zamonaviy xizmat avtomobillari xodimlarning xizmat vazifalarini yanada samarali bajarishga undaydi.